Avvalambor assalomu alaykum. Zuhriddinuz kanalini muntazam kuzatib boruvchi hurmatli obunachilar, sog'imsizlar, salomatmisizlar. Sizlarga yengil yelib ega shu mahallaning ichida, uyda yoki bozorlarga chiqishga pul topordi zo'ridan sizlarga taqdim etaman. Bizi kanalimizda mana shunaqa pul toporlarni ham ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Qani bo'lmasam bizga bor ma'lumotlarni yetkaziramiz. Video rolik yoqsa like esdan chiqmasin. Kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Qani bo'lmasam boshladik. Matrol 1988-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Motor yaxshi, motorda aybi yo'q. Texnika yurib turgan, ishga tayyor, ishlab turibdi deb shunaqa deyapti. Hech qayerda aybi yo'q deyapti. Oladi, faqat minadi deyapti. Bu texnikada menimcha juda ko'p ma'lumotlarga ega emasman. Shunda bizga ko'p ma'lumot ham qoldirmagan egalari motori yaxshi deb shunaqa degan, shu dokumentlarda menimcha muammo bo'lmasa kerak. Tex pasportlarni ham rasmga olib tashlagan, просто biz videoga qo'ya olmaymiz tex pasportini. Dokumentida ham muammosi yo'q bo'lsa kerak, do'stlar. Narxini 4 million 800 000 so'm so'rayapti ekan. Manzil Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Chodaylilar mahallasi ekan. Bemalol borib ko'rib sotib olishlaringiz. Tushna adres Qo'qonda Dang'arada zapchast bozorida orqa tarafida ekan. Borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin. Kimgadir mana shunaqa texnikalar, mana shu motor izlab yurgan bo'lsa, video roligimizni podlistga qilib qo'yishlaringiz mumkin o'sha insonlarga do'stlar. Sog' bo'lasizlar, bizdagi bor ma'lumotlar mana shular. Agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz yoki ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa, bizlarga Telegram, WhatsAppdan yozishlaringiz mumkin. Ekrandagi reklama xizmati nomeri bizni nomerlarimiz, bundan oldingi nomer, egalarining nomerlari. Telefon qilib bizni reklama xizmatimizdan foydalaning do'stlar. Kanalimiz orqali juda ko'pchilik aka-ukalarimiz olyapti, sotyapti. Kanalimizni foydasi tegsa, kanalimizdan foydalansangiz, biz bundan albatta xursandmiz do'stlar. Kanalimizni rivoji uchun sizlardan bittadan like so'rab qo'yamiz xolos, boshqa hech pul so'ramaymiz do'stlar. Like bosib, video roligimizni podlistga qilib turgan aka-ukalarimizga kattakon rahmat deb video roligimizni yakunlaymiz. Matrol qiziq bo'lsa, matrol egalariga telefon qilishlaringiz mumkin. Boshidagi nomer, matrol egalari nomerlari sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.